Rostdan 3700 dollarga nomimga hech qanaqa foiz, penyalarsiz Kia Sonet. To'ppa to'g'ri, 3700 dollar. O'zbekistonda yangilik, do'stlar. Ko'rib turgan ushbu Kia Sonet avtomashinalarni atiga 3700 dollar bilan hech qanaqa foiz, penyalarsiz nomingizga rasmiylashtirib olib ketsangiz bo'ladi. Atiga 25 oyga 3700 dollar bilan hali bunaqasi bo'lmagan, do'stlar. Рассрочка ga olish imkoniyati bor. Kia Sonet avtomashinasini xarakteristikasini tanishtirib o'tish keragi yo'q. Hamma biladi. Hali bunaqasi O'zbekistonda bo'lmagan, do'stlar. Sababi Marg'ilondagi Kia avtosaloniga kelganmiz, do'stlar. 3700 dollar bilan рассрочка ga atiga 25 oyga nomingizga hech qanaqangi foiz, penyalarsiz, kreditlarsiz nomingizga o'tadi, do'stlar. Bilasizlar, bizda yolg'on yo'q. Adresi qayerda deganlarga jaydar tilida tushuntirganda, xalq tilida Anvar aka qassob chorrahalaridan shunday chapga, Nadirmatga burilganlaringda o'ng qo'lda kelyapti. Ahmad Yassaviy 1J lokatsiyaga ursalang chiqadi, do'stlar. Ekrandagi raqamlarga bog'lanib kelsalang bo'ladi. Kia Sonet avtomashinasi atiga 3700 dollar bilan o'z nomingizga, bunaqasi hali bo'lmagan. Kia, movement that inspires.